Musofirda yurgan aziz yurtdoshlar. Sankt-Peterburg, Moskva, Toshkent avtobusimiz. Mana Toshkentdan прямо yetib kelgan avtobusimiz, aka ukalar. Odamlarimiz kelgan mana. Toshkentdan прямо keldi, aka ukalar. Kimdan kim Moskvadan, Sankt-Peterburgdan Toshkentga ketmoqchi bo'lgan aka ukalar bemalol akamizni nomerlarga murojaat qilaveringlar. Narxlari 4000 rubldan. Mana ichki salonlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Ichki salonlari ham чётко, aka ukalar. Зарядка, televizor, hamma yo'g'i bor. Tanlovda adashmanglar. Konditsionerlar ishlab turibdimi, aka, konditsionerlar ham? Konditsionerlar ham ishlab turibdi. Kimdan kim Sankt-Peterburgdan, Moskvadan Toshkentga ketmoqchi bo'lgan aziz yurtdoshlar bemalol akamizni nomerlarga qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Без посредник, tanlovda adashmanglar. O'rtakashlarsiz narxlar 4000 rubl, aka ukalar. Лайк, подписка bosishni unutmang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.